Alo, qattasan, jigarim? Bolalar o'yingohini oldida turibman. Oldimda basketbol. Qatta yuribsan, man tushunmayman sani. Tomoqlarim qurib ketdi sani, boru. Qurib ketdi. Bitta suv oluvdim hozir. Jinniroqmisan, olib kel suvmi? Yo, bitta anorli suv oluvdim. Shirin bo'lsa kerak. Jinniroqmisan? Olib kel suvmi? Ne ochyapsan? Kimdan so'rab? Qoching, mani suvim bu. Nima siz? Suvingni olib ketyapsan oldimdan. Magazindan olib kelyapman, maylimi? Qanaqa magazinda hozir oldimdan olib ketding suvni? Voy, tentakmisiz siz? Yo sanga emas, bitta qiz menga gap otyapti, tushunmayman. Qanaqa gap otyapti, olib kel suvmi? I. Olib kel, ne ochyapsan? Mani suvim bu. Sanga telefon qilaman, jigarim. Tavba qildim. Olib kel. Yo'q, ey. Olib kel deyapman suvim. Voy, hey. Hazillashyapsanmi? Olib kel. Jinniroqmisiz siz? Mani suvim, maylimi? Xatga yozib qo'yibsan suvingni. Hozir magazindan olib kelyapman. Tomog'im qurib ketdi mani. Qanaqa tomog'ing qurib ketadi? Mani suvimni olma, oldimdan olib ketyapsan hozir. Tentaksiz-da, boru. Qayerda turibdi suvingiz, qani? Men joydamisiz? Telefonga kirib ketmasdan o'shani suvingizni saqlab turing. Jinniroqmisiz? Bilmayman, qizlarga tushunmayman, bor.